Assalomu alaykum, hurmatli foydalanuvchilar. Mana biz hozir ikkinchi darsimizni boshlaymiz. Birdemaksda o'tgan darsda ko'rib chiqqanimizdek. Xo'p. Birinchi darsimizda interfeys bilan tanishib chiqdik yuqorida. Tanishib chiqmagan bo'limlarimizni keyingi darslar mobaynida ko'rib boramiz deb aytib o'tdim. Xo'p, bugun 3D Max'da create bölümünü görüp çıkamız. Yani create bölümü de geometri bölümünü görüp çıkamız. Yani bu yerde 6 tane bölüm var. Bu bölümlerde içi de yine bölümleri var. Uzun bölümçeleri var. Bu yerde bana geometri bölümü de standart primitivler. Birincisi standart primitivler görüp çıkamız. Yani ishchi oynamızı alt W bilan katta qilib olaman. Bu yerde mana standart primitivlerde standart geometrik şekiller sizge ko'rsatiladi. Mana box sichqonchani mana chak tugmasini bosib qo'yavermasdan yo'naltiryapman sichqonchani va qo'yib tepaga qarab ko'tardim yana sichqonchani. Yana bitta chertdim. Bunda çizgen boksimizi bana parametreleri turuptu. Bana boksu da çizdik ve onun pası da onun parametreleri turuptu. Bu yerge bana onu ene, uzunluğu ve balantlığı. Bu yerge bana uzumuz klaviyatura orkali razmiyle kirçimiz mümkün. Misal için bana klaviyatura da 100. Ve tab klavşasını basamak yine 100. Eneye, uzunluğu 100. Ve balandligini ham 100 beraman. 100 ga 100 kvadrat kubik hosil bo'ldi. Endi buni length, ya'ni eniga segment, width uzunligiga va balandligiga segment, ya'ni qovurg'alar tashlab beradi bu yerda. Bittadan turibdi hozir, mana ikkita qilaman. E'tibor bering. Ikkita qovurg'a qo'ydi. 3ta, 4ta. Endi uzunligiga 1 2 3 demadi. 4 ta. Va balandligiga qovurg'a tashlab olamiz. Ular keyinchalik har xil formadagi 3D modellarni yasayotganlaringizda bu qovurg'alar nima uchun kerakligini tushunib boraverasizlar. Har doimgidek har qanday shaklda 3D modelni chizganingizda 3D ularni belgilaganingizdan keyin mana belgilayapman va ikkinchi bo'lim mana create yonida mana modify bo'limiga o'tsangiz buni yana parametrlarni sizga qaytarib ko'rsatib beradi. Mana yana shu o'rinda aytib o'tishim kerak, bu yerda mana 100 santimetr deyilyapti, ya'ni 1 metrga 1 metr qilib boks chizyapman. Endi o'sha birliklerini bir nastroyka qilishni ko'rib ketamiz bir yo'li. Customize bo'limiga kiramizda. Bu yerda unit setup. Unit setupga kirsak, bu yerda mana masshtablarni, ya'ni qaysi o'lchamlarda ishlaysan. Mana metrga bossak, mana strelkachasiga bosamiz. Variantlar mana millimetr, santimetr, metr va kilometr. Xohlasangiz millimetrda ishlang, xohlasangiz santimetrda, xohlasangiz metrda. Odatda santimetrda ko'proq ishlaganimiz uchun mana santimetrni tanlab qo'yamiz. Va OK. OK tugmasi bosiladi. Xo'p, shunda biz mana santimetrni beryapmiz. Bu yerga endi mayli 10, 10 santimetr, 10 santimetr qilib yozsak, mana razmeri. Xuddi o'sha boksimiz kichraydi. Hop, keyin davom etamiz. Standart primitivlarda keyingisi sfera. Sfera ya'ni bu shar. Bunda ham xuddi shunday o'zining parametrlari beriladi. 25 radiusi. Shu sharimizning radiusi 25 ekan, demak buni diametri 50 bo'ladi. Bu yerga yana radiusni 10 beraman. Z klavishasini bossak, bizga buni yaqinlashtirib beradi. E'tibor qarating, bunda ham mana segmentlar,
32 de segment duruptu. Pastga ozaytirish, ko'paytirish mumkin ekan. Bularni ozaytirib ko'ramiz sizlarga. Segmentlar soni. E'tibor bering. Bu sfera bu sferaga o'xshamay qoldi. Segmentlar uni qanchalik plan, ya'ni yumshoqligiga aylanaligini hosil qilishga yordam beryapti mana. Segmentlar mana to'g'rilab. Qancha ko'paytirsak, bunu qancha ko'paytirsak, shuncha yumaloqligi sezilarli darajada bo'lib boradi. Sichqonchani o'ng tugmasini bosib, bu komandadan chiqib ketaman va bo'sh joyga sichqonchani chap tugmasini bosib qo'yib yubordim. Klaviaturada F4 tugmasini bossak, bu qovurg'asiz rejimga o'tadi. Qovurg'ali. Mana F4 tugmasini bosyapman. Ya'ni mana F4 tugmasini bosyapman klavish. Xo'p, endi F4 ni bossak chiqyapti, F4 ni bossak yo'qolyapti. F3 ni bossak bu umuman karkasli rejimga o'tadi, abiyomli. Bu orqasidagi qovurg'alari ham bizga ko'rinib turadi. F3. Bo'lmasa F3. Xo'p. Keyin silindr. Standart shaklamani silindr. Birinchi radiusini beryapti. Keyin balandligini beryapti. Mana. Bunda nechta parametr bor ekan? Mana modify bo'lmagan o'tyapman. Bu yerda mana radiusi, radiusini 5 bersek 10 diametr bo'layapti. Va buning balandligi 50 cm. Endi qovurg'alari mana balandligiga javob beradigan bir qovurg'alarni bir qilib qo'yaman. Bitta qovurg'a yetadi. Endi aylanaligini tashkil etuvchi 18 ta qovurg'asi bor ekan. Buni qancha ko'paytirsak, shuncha aylanaga o'xshab boradi mana. F4 ni bosib qovurg'asi rejimga o'tib oldim. Silindr. F4 bosib qovurg'asi chiqarib oldim. Endi buni segmentlar sonini qancha ozaytirsak, mana e'tibor qiling. Bu shakli silindr emas. 5 burchakli bo'lib qoldi mana. 4 ta qildik. Ve 3 ta qildik. 3 burchak shaklini hosil qilyapti 3 ta segment. Demak bu minimalning 18 ta turishi kerak. Buni aylanani aylanali silindrligini ko'rsatib turish uchun kamida 18 ta segment bo'lishi kerak ekan bizda. Xo'p, keyingisi koni. Ya'ni konus, mana konusda katta diametri, birinchi radiusi va uni balandligi va uni ikkinchi radiusi. Ikkinchi radiusini 0 qilib olsak ham bo'ladi. 0 qilib olsak nima bo'ladi? 3lik bo'ladi, chunki mana pastki radiusi 20. Endi uni balandligi 60 bo'lsin. Hammasi santimetrda. Konus. Endi tepadagi radiusini ham 2 beradigan bo'lsak, mana 3 kesilgan konus. Bo'ladi. Konusda. Endi F4 ni bossak, mana bunda ham o'ziga yetarlicha qovurg'alari bor, mana balandligiga javob beradigan va uni aylanaligiga javob beradigan. Konusda ham segmentlar qancha ozaytirsak, aylanaligi yo'qolib boryapti. Har doim har qanday aytdim 3D shakllar chizilganda uni o'ng tarafda ana parametrlar. Buni sichqonchani bosib yo'qotib qo'ydingiz, uni topa olmayapsiz. Belgilayapman, yo'q chiqmayapti. Nima qilish kerak? Albatta modify bo'limiga o'tish kerak. Mana o'shanda bu parametrlar ko'rsatib turadi sizga. Bu yerga modify bo'limiga o'tish kerak bo'ladi. Keyin o'sha create panelda keyin torus. Mana torus. Bunda ham katta diametr va kichik diametri. Bunda ham ikkita diametr, ya'ni asosiy diametri 35 bo'lsin va kichkina bu diametri, kichik diametri mana
Bunu nimaga kerak bizga? Qani ishlash mobaynida bu ham bizga kerak bo'ladi. Keyingisi 3D Max ni o'zini singletsga obyekt hisoblanadi bu teapot, ya'ni choynak. Bunda ham modify bo'limiga o'tirib, mana choynakka ham radius beryapti. Buni ham o'zini keraklicha radiusi bor. Va bunu 30 radius bersek, endi bunu mana segment. Segment nimaga javob beradi mana? Z ga bossak o'zini yaqinlashtirib beradi bizga. Silliqligi. Buni groovy ko'rinib turibdi bizga hozir choynak. Agar shu segmentlarni ko'paytirsak, mana 12 ta. F4 ga bossak bu ko'rinishi ancha yaxshilandi mana. Yumshoqlashdi mana. Silliq bunday aylana bo'lim elementlari ham. Va buni segmentini qancha ozaytirsak, mana bir segment yo'q. 2 ta segment. Ya'ni bu degan 2%. Qancha ko'paytirsak, shuncha silliqlashib va bu keyin render darajasiga olib borganimizda buni minimum darajasi, lekin juda ham kam emas. Kamroq segment bilan buni yumshoqligini hosil qilish harakatida bo'lib qolamiz, chunki bu renderga ta'sir qiladi. Mana. Keyin bu yerda qolgan mana true va bularda ham yana bir ko'rib chiqasizlar. Piramida sichqonchani bosib turib tortyapman. Qo'yib olib yuqoriga ko'taryapman piramida. Va plane. Bu plane degani mana tekis degani. Hammasida mana F4 ni bossak qovurg'alari bor. Men mana blender bu sizga shu qovurg'alar kerakmi? Kerak bo'lsa qoladi, kerak bo'lmasa bittadan qilib qo'ysak yetadi bizga. Yoki mana ikkitadan qovurg'alar. Bularda hammasi mana har safar har qanday shakl chizayotganda mana boks chizyapman. Yana bitta boks chizsam, e'tibor qiling, har safar boshqacha rang beryapti. Bu o'zi avtomatikki rang tanlayapti bir-biridan ajrab turish uchun. Bu yerda rang. Ularni hammasini belgilab turib bir xil rang berib qo'ysak ham bo'ladi. F4 ni bossak. Demak, standart primitivlar shulardan iborat. Ularni bir qator ko'rib chiqasizlar. İkinci dersimizga yeterli oldu. Ko'rib chiqasizlar, keyingi derslerde poli ve başka bölümlerini ko'rib chiqamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.